O'zbekiston oliy o'quv yurtlari jahondagi eng nufuzli oliygohlar ro'yxatida bo'lmasligi mumkin, ammo kirish eng qiyin bo'lgan universitetlar ro'yxatida shubhasiz birinchilar. Nega? Chunki oliy ta'lim mamlakatda defitsit. Xo'sh, yechim nimada? Yechim haqida biroz keyinroq. Avvalgi ba'zi raqamlarga nazar tashlasak. O'tgan yili O'zbekistonda oliy o'quv yurtlariga hujjat topshirgan abituriyentlarning bor yo'g'i 9%gina o'qishga qabul qilingan xolos. 660 mingdan ko'proq abituriyent oliy o'quv dargohlari eshigidan umidsiz qaytgan. Bu O'zbekistonning muntazam armiyasidan 10 barobar ko'p degani va bu o'qishga kira olmaganlar armiyasi soni yildan yilga oshib bormoqda. Qo'shni mamlakatlarda ahvol qanday? Masalan, aholisi qariyb 2 barobar kam bo'lgan Qozog'istonda oliygohlar soni 127 ta yoki O'zbekistondagidan 46 taga ko'p. Hatto urushlardan vayron bo'lgan Afg'onistonda ham 2015-yildagi ma'lumotlarga ko'ra oliy ta'lim o'qish yoshidagi aholining 15%ni qamrab olgan. Bu esa O'zbekistondagidan 6%ga ko'p demakdir. Vatanida oliy ta'limdan mosuvo bo'lgan yoshlar ta'lim olish istagida tobora ko'proq xorij, ayniqsa Rossiyaga yo'l olishmoqda. Albatta, O'zbekistonning o'zida o'qishga kira olmagan yoshlarning hammasi ham Rossiyaga borib o'qiy olmaydi. Ikkinchi tomondan boradigan joylari ham unchalik ko'p emas. Ular ham Rossiyaga borishadi, faqat talaba bo'lib emas, balki mehnat muhojiri bo'lib. Rossiya statistik xizmatlarining ma'lumotlariga qaralsa, o'zbekistonlik mehnat muhojirlari orasida aynan 18-24 yoki talabalik yoshdagi migrantlar soni salmoqli ekanini ko'rish mumkin. Oliy o'quv yurtlaridagi o'rinlarning kamligi raqobatni kuchaytirgan. Ammo bu raqobatni hamma vaqt ham sog'lom deb bo'lmaydi. Ustiga zulfiyachi abituriyentlar va harbiylarga berilgan imtiyozlar sun'iy raqobatni ham yuzaga keltirgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev yaqinda bu imtiyozli toifaga harbiylarning farzandlarini va Namanganda yangi tashkil etilgan ibrat maktabi bitiruvchilarini ham qo'shdi. Bu esa potensial abituriyent uchun yaxshi yangilik emas. Xo'sh, yaxshi yangilik yoki yechim nima bo'lishi mumkin? Sherzod Shermatovga ko'ra, xususiy universitetlarni ochishga ruxsat berilishi kerak. Sherzod Shermatovning fikrini Rossiyaning Volgograd agrar universiteti professori, asli o'zbekistonlik olim Oybek Kimsanboyev ham qo'llab-quvvatlaydi. Men o'ylaymanki, bugungi kunda O'zbekistonda olib borilayotgan reformalarni e'tiborga oladigan bo'lsak, xususiy universitetlar, ya'ni misol uchun aytaylikki, ham davlat universitetlari, ham xususiy universitetlari paydo bo'lganda maqsadga muvofiq bo'lardik va yana bir narsa, bu yerda o'quv ta'lim tizimida davlat bilan xususiy kompaniyalarning o'rtasida, ya'ni xususiy universitetlarning o'rtasida raqobatbardoshlik paydo bo'lardi. Ammo aftidan davlat hanuz oliy ta'limdagi monopoliyasidan voz kechishga tayyor emas. Kuni kecha prezident Shavkat Mirziyoyev oliy ta'limdagi islohotlarga doir yangi navbatdagi qarorni imzoladi, ammo unda ham xususiy oliy ta'lim haqida so'z yo'q. Hozircha faqat davlat universitetlariga kvotalarni oshirish haqida gap bormoqda xolos. 2021 yilgacha qabul kvotalarini 78 mingga oshirish ko'zda tutilgan. Xo'sh, sizningcha bu yetarlimi? Balki oliy ta'limni isloh qilish bo'yicha boshqacharoq fikringiz bordir. Agar shunday bo'lsa, ularni biz bilan o'rtoqlashing. Sharhlaringizni qoldiring.